Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. Hunari orqali elda hurmat topib, yurtdoshlarimizning e'zozida bo'lgan hamyurtlarimiz ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Mamlakatimizda milliy hunarmandchilik, xalq badiiy va amaliy san'atini rivojlantirish bu orqali xalqimizning boy madaniy merosi va tarixiy an'analarini to'liq saqlab qolish, band bo'lmagan aholini, ayniqsa yoshlar, ayollar va kam ta'minlangan oilalarni hunarmandchilikka keng jalb etish orqali ularning bandligini ta'minlash maqsadida davlatimiz rahbari tomonidan bir qator chora-tadbirlar belgilangan. Hunarmandchilikning rivojlanishi bu shak shubhasiz turizm salohiyatining oshishida xizmati katta. Hunarmandlar esa hozirgi karantin davridan unumli foydalanib, o'z ishlarini yanada serg'ayratlik bilan olib bormoqdalar. To'rtko'l tumanida yashovchi Qosimovlar xonadonida ham bugun ishlar qizg'in. Kuz-qish mavsumiga yuqori tayyorgarlik ko'rilmoqda. Teri mahsulotlaridan bosh kiyim tayyorlash bilan shug'ullanadigan xonadon egalari hunarli kishi xor bo'lmasligan naql maqolning ma'nosini yaxshi anglashgan. Ota-bobolardan meros bu an'anani astoydil davom ettirib kelayotgan Rasulbek Qosimov ko'plab tanlovlar g'olibi. Otasidan hunarmandchilikning siri asrorlarini o'rganib, bugun ularni ukalariga va shogirdlariga o'rgatib kelmoqda. Xonadonning kichik vakili Xachon Qosimov yosh bo'lishiga qaramasdan hunarmandchilikning bu yo'nalishini kund ila o'rganishga intilmoqda. 18-sinf ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'quvchisi, harbiy vatanparvarlikka ixtisoslashgan sinfda ta'lim olib kelayotgan yosh hunarmand muddatidan oldingi ta'tilni foydali ishga bag'ishlagan. Xulosa o'rnida aytish kerakki, bu hunarmandchilik san'atining turli yo'nalishlarida samarali faoliyat ko'rsatganlar, ularga izdosh va voris bo'lgan iste'dodli hunarmandlar doimo el-yurt orasida hurmat, izzatga loyiq bo'lib, usta, ustazoda degan sharafli nomlarga sazovor bo'ladilar. Mana hozir biz ayni damda To'rtko'l tumani Paxtach olib qural yig'in hududidagi mana Usta Kulol Kamoljon aka xonadonidamiz. Bu yerda mana bugun Farg'ona viloyatining Rishton tumanidan hamda poytaxtimiz Nukus shahridan yangidan ish boshlashni niyat qilgan mana kulollarimiz tashrif buyurib, master-klass, ya'ni o'quv amaliy o'quv mashg'ulotini o'tkazdilar. Asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad mana muhtaram prezidentimiz tomonidan kulolchilikni rivojlantirish, mana ota-bobolardan bizgacha meros bo'lib kelgan urf-odatlarni, an'analarni kelgusi avlodlarga yetkazishdan iboratdir. Hozir bu yerning o'zida mana ko'plab ushbu Kamoljon akaning farzandlari, nevaralari tomonidan 100'dan ortiq turli xildagi mana loydan turli xil mahsulotlar ishlab chiqarilmoqda. Hamda bu o'zimizning tumanimizga qolaversa turli xil o'tkaziladigan ko'rgazmalarda ham namoyish qilinmoqda. Kulolchilik an'analarini saqlab qolish, o'zgacha dizayn va bezaklarga boy bo'lgan Rishton kulolchilik maktabining tajribasini respublika miqyosida keng targ'ib qilish hamda sir sanoatlarini ustoz-shogird yo'nalishida o'rgatish maqsadida Rishtonlik usta kulollar ishtirokida Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarda amalga oshirilishi belgilangan yo'l xaritasi tasdiqlangan bo'lib, O'z sanoat qurilish bank, aksiyadorlik tijorat banki, O'zbekiston Respublikasi hunarmand uyushmasi va Farg'ona viloyati hokimligi bilan hamkorlikda ishlar boshlab yuborildi. Ushbu yo'l xaritaga binoan usta hunarmandlar o'zlariga berkitilgan hududdagi mavjud hamda yangi tashkil qilinadigan kulolchilik sohalari uchun Rishton kulolchilik maktabining tajribasi asosida mahorat darslari tashkil qilinmoqda. To'rtko'l tumanidagi mahorat darslari To'rtko'l tumani hunarmand uyushmasi tuman bo'limi a'zosi usta kulol Shohnazar Aminov ustaxonasida Rishton tumanidan tashrif buyurgan mohir usta kulol G'anijon Eliboyev hamda nukuslik 4 nafar hunarmandlar ishtirokida bo'lib o'tdi. Usta kulol o'zining boy tajribasiga tayangan holda kulolchilik siri asrorlarini nazariy va amaliy mashg'ulotlar orqali qiziqarli tarzda o'tkazdi. Komjonakaning xonadoniga kelib, mana biz yasab ko'rsatdik. Ularga bir tavsiya berdik. Kulolchilik sohasini yurgizish uchun biz shu Komjonakaning xonadonida biz. Biz hozir Komjonakaning xonadonida mana bir tog'larni narsa berdik, bir-birimizga o'rgatdik. Kamchiliklarni aytdik Komjon akamga, tajriba almashtirdik. Mana xudo xohlasa biz endi Qoraqalpog'istonda shu kulolchilik sexini ochish maqsadimiz. Yoshlarni ish bilan ta'minlash kelajakda shu endi bir-birimizga shu o'rgatib, kamchiliklarni aytib shu o'rgatyapmiz hozir. Endi hozir kulolchilik tomonidan hozir mana turizm rivojlanyapti. Shu turizmga shu Rishton an'anasida qilib suvenir bob narsalarni yasashni bu Qoraqalpog'istonda chiqaramiz deb umid qilyapmiz.
Hazır. Ana adım sonunun kişinin bazı çeler bu se. Turistler gibi boz. Bu azılardan yasalgen. Ki bana bu çol çeler. Aşırı nasıllarda işlep çıkaramız. Şimdi geleceğe bu Karakalpakistan'da kral oldu bugünken o. Adamları, halkı mücadele işkoz bulmuyorken. Hazır kuruşup, hem mesela işkoz buluşu şey yaptı. Uşan için bir seyh açmak için biz, kralçılık seyhı. Hazır biz bana bir hafta biz Karakalpakistan'da bulsak. Kingi bir hafta Xorazm'da bulamız. Kiyin Xorazm'dan yine bir haftadan kiyin, kiyin Surxondaryoga bulamız. Ben hazır bana şu ustanın üyelerde durup uzundan uzun bana o kadar kursam oldum çünkü üste bilen birbirimizi gavlaşkanımızda hani sağol cobamızda bunları az gün kapçılığıyla nettik. Bunlar makul buldu. Biz gelişildi. Bunlar şimdi az günde joyları var iken şey, hatta sek kıtış yaptık. Kerek bu sefer oradan beramız. Mahorat darsida to'rt yillik ustalarga kulolchilikni rivojlantirish, sovg'abop buyumlar hamda uy ro'zg'or buyumlari ishlab chiqarish, mahsulotlarini ko'paytirish va sifatini yanada oshirish bo'yicha maslahatlar berib o'tildi. Bugungi sinovli kunlarda fuqarolarning sog'ligi va mol-mulkini himoya qilib kelayotgan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'riqlash boshqarmasi xodimlari ayni kunlarda yanada kuchaytirilgan tartibda ish faoliyatini olib bormoqda. Albatta, bularning barchasi yurtdoshlarimizning salomatligi va xotirjamligini ta'minlashga qaratilgan. Mavzuni Xorazm viloyati misolida davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'riqlash xizmati xodimlari tomonidan qo'riqlanayotgan obyektlarning ishonchli qo'riqlanishini ta'minlash va xodimlarning amaliy tajribalarini yanada oshirish maqsadida Milliy gvardiya Xorazm viloyati bo'yicha boshqarmasi mutaxassis xodimlari tomonidan qo'riqlash boshqarmasi tezkor harakatlanuvchi guruh xodimlari uchun jangovar tayyorgarlik mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Mashg'ulotlar davomida xodimlarga jinoyatchi shaxsi va uning psixologiyasi, tezkorlik bilan harakatlanish hamda maxsus vositalarni qo'llash usullari o'rgatildi. Shuningdek, xodimlarga o'q otar qurol va o'tkir tig'li jism bilan qurollangan jinoyatchilarni tezkorlik bilan ushlash hamda xodimlarga biriktirilgan maxsus vositalarni qo'llash sir asrorlari tushuntirilmoqda. Ushbu mashg'ulotlar xodimlarning jismonan chiniqishi, jangovar shay bo'lishini ta'minlabgina qolmasdan, asosiysi ularda kuch, iroda va chidamlilikni mustahkamlashga xizmat qiladi. Ushbu tadbirlarni amalga oshirishdan asosiy maqsad davlat hamda fuqarolarning mol-mulklarini daxlsizligini ishonchli ta'minlash bilan bir qatorda yurtimizda jinoyatchilikning barvaqt oldini olish, fuqarolarimizda qo'riqlash xizmatiga yanada ishonch tuyg'usini shakllantirishdan iboratdir. To'rtko'l tumanida bog'dorchilikka ham har qachongidanda e'tibor kuchaytirilmoqda. Mavzuni galdagi lavha orqali davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan yurtimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlarining fitosanitariya tozaligini ta'minlash, shuningdek zararkunandalarga qarshi ommaviy kurashishni tashkil qilish maqsadida joriy yilning 5-20 may kunlari ahamiyatli 15 kunlik e'lon qilindi. Mazkur kunlik doirasida To'rtko'l tumani o'simliklar karantini davlat inspeksiyasining agronom inspektorlari tomonidan 50 gektardan ortiq bog', 50 gektar issiqxonalar o'rganilib, fermer xo'jaligi bog'lariga feromon tutqichlar o'rnatildi. Shuningdek, don omborxonalari va punktlari karantin ko'rigidan o'tkazilib, dalolatnomalar rasmiylashtirildi. Karantin tadbirlari davomida bog'larga, issiqxona va omborxonalarga o'rnatilgan feromon tutqichlar nazoratdan o'tkazilib, aniqlangan zararkunandalarga qarshi choralar bo'yicha dehqon va fermerlar tomorqa yer egalariga maslahatlar berildi. Muhtaram yurtboshimizning COVID-19 pandemiyasının iqtisodiy choralarini yumshatish to'g'risida chora tadbirlari to'g'risida qarorlarga asoslangan holda bizning Durdiyev Ne'matjon Mambetovich boshqarayotgan To'rtko'l agro tekstil klaster tasarrufiga kiruvchi bog'larimiz, aynan bog'larimiz sababiki 3 gektar intensiv bog'larimiz mavjud, olma bog'larimiz, 1,5 gektar uzum bog'larimiz mavjud. 2 gektar atrofunda eski alma bağlarımız mevcut, 2 gektar atrofunda eski örük bağlarımız mevcut. Şularını mol hasıl yetiştiriş maksadında, onlarını zarar könelinden himaye kılış maksadında, Törtkül tümeninde mevcut bulunan devlet karantin inspeksiyası, kadımlar böyle maslahlaşkan kaldı, şular böyle hamkarlık kılış
kılgan halda meyve daraklarımızga perveriş verip onların zarar kullanılarından saklaş maksadında onların tepsiyelerine tayangan handa, onların maslahatlarına reya kılgan handa, her handa feromon lavuşkalarını ornatıp bağlarımızı himaye kılıp şunday ahvalga getirdik. Bu yıl Huda halasa bağlarımızdan mol hası alışını, yurtumuzunu, gerek olsa başka vilayetlerini, başka regionlarını, mahsulatlarımız böyle meyve bağ mahsulatları böyle temilleşke aht kılganımız. Şimdi bu yıl abu havan gelişi başka yılları okşamadı. Sebebi ki hava temperaturası reski 10 gras, 5 gras kep hesap getirdi. Özgeçip özgürüp durdu. Sel bir hafteden keyin 10-15 gras köpeyip durdu. Bu özünün nöbetinde zarar könendelerden köpeyip getişe şerait yarat yaptı. Şularga sebepçi bol yaptı. Asasi maksadımız yurdumuzun dasturhanına tokunçilik kılış, faravarlığını yüzege çıkarış maksadında mehnat kıl yaptı. Ala sıfatlı, devlet standartlıge doğru keledge meyve sıfatlı meyve sabzavat önümler bilen temilleşti. Qishloq xo'jaligi ekinlari zarar kunandalariga qarshi kurashish karantin tadbirlarining ahamiyati yuqori. Bulardan ko'zlangan maqsad hududlarni zararli organizmlardan himoyalash, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, bu orqali eksport hajmini oshirish, ichki bozorga sifatli qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetkazib berishda zahmatkash dehqon fermerlarni qo'llab-quvvatlashdan iborat. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling, uyda qoling. Sog'lik-omonlikda efir orqali uchrashguncha.